Salom hammaga. Bugun sizlar bilan Muhammad 2003. Bugun mana shu брат, mana shu брат, mana shu брат. Mana друзья olib chiqaringlar mana. Друзья tashlaydigan yo'q. Mana bunaqani ko'radigan joy друзья tashlaydigan bo'lishi kerak. Mana друзья olibdi. Hozir jonli shuni YouTube'ga kirdi, jonli efir qilayotgan ekan, shunda meni chaqirdi. Bum, miya portlab ketadi. Birinchi marta bu narsa, birinchi marta. Wow. Shu vaqtda videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib, shunaqa videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqcha yoqib qo'yinglar. Va bu брат tushuntirdi. Biza qochayotganmiz, u брат сковородка bilan urib, yugurib сковородка bilan urib o'ldirish kerak ekan. Biza qochishimiz kerak ekan. Va kommentariyaga shunaqa jonli efir chiqaraymi, yo'qmi? O'shani yozib qoldiringlar va agar mana shu videoda 50 ta like chiqsa, yana jonli efir Steam Sniperlik qilayotganimni videoga olaman. Okey do'stlar. Let's go on there, yeah. Buni oldingi videoda jonli efir qildim, lekin jonli efir chiqaraverdim. Bugun bilan o'sha jonli efir chiqaraman. Bugun 5-maymi? Ha, da, 5-may ekan bugun. Mana video, mana shu videoni chiqaraman. 2 giga 14 minutlik video. Mana shunaqa. Maza qilib ko'ringlar do'stlar. Bag'atan xursand qildim брат. Şey, bomba xursand bo'ldim. Брат chaqirgan. Брат ga do'stlik qo'yaylik. Ba, dushi jigarim. Mana sizga tashlab bo'lmaydi aytgancha. Esimdan chiqdi. Aka, esimga kelyapti. Muhammad o'rtasiz sochga katta yesak, Muhammad ye 8 degan akkauntim bor edi. Siqilolma. O'zimi брат ga nechta odam kerak ekan hozir? Jonli efirga kiraylik-da sizlar. Nechta odam kerak mumkin? Biz sizlar quvib yuramiz faqat. Bir-birlaringni o'ldirmanglar, faqat qochib yuringlar. Ana. Xo'p, 60 602 28 67. ID yozib yuboring, Shahra chatga. Chatga ID tashla. ID tashilayapti. Брат. Yo'q, mana shunaqa bir. Baxtiyor degan qanju bizning oramizga qo'shilib olibdi. Jallod. Like 31 tada qatib qolibmiz akalar. Nima bu? Bosilmayaptimi like akalar? Ekranda o'tasiz, barmoqlaring yo'qmi? Nima? Ah, barmoqlaring yo'qmi? Buni akalar kema, 50 ta like'da kema ochamiz, kema. Bang bang, bitish bitish bang bang. Chigiri bang bang, chigiri bang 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 deydi. Billa men ochganimda mana shu yerda xuy odamni chaqirardim, ha. Xuya bora, xuya. Aka meni ham chaqiring. Ha, lobi men ochmaganman-da, jigar qo'shilinglar. Okay. Tash. Ot Ne'matjon Zaynab. Ha, ben shakar bir брат. 100 ta like bo'lmayapsan deb. Deylarmi? Kimdir ochdimi? Ekranda o'tasiz, barmoqlaring yo'q. Beringlar. Hozir chaqiradi do'stlar. Jallodlar. Baxtiyor degan qanju bizning oramizga qo'shilib olibdi. Jallod. Like 31 tada qatib qolibmiz akalar. Nima bu? Bosilmayaptimi like akalar? Ekranda o'tasiz, barmoqlaring yo'qmi? Qandaydir qo'shilib qolibman. Ana ko'ra. Akalar qaranglar, kim moder olmoqchi bo'lsa, shunday Jalolov moderi deb yozib turib, xolasanglar davom ettirib qo'yinglar nicklarni, xolasanglar Jalolov moderi deb qo'yinglar. Shunaqa qilib aktiv bo'lsanglar, men sizlarga berib yuboraman modellikni. O'zingiz IDingizni yozing. O, Jalolov turibdi-ku, jigarim mana. Shahavinni yonida kirsanglar ko'rasizlar. Komment. Model nima Jalolov? Shu ko'k yozuv bo'lib qoladi. Shu modellikni naqasi yo'q. Qo'shilinglar, ID tashlab, qayta-qayta ID tashlab. Mana Nodirbek jigarlarimiz so'rayapti bizni мужик jigarlar. Menda 3-4-kun. Samandar Akbarov, sizni taniyman, jigarim. Jigarim, jigarim, hozir aytdim-ku. Shunday Jalolov modera qilib olinglar niklaringni. Akalar, shunday auditoriya ko'paysin, bitta red qilamiz, bitta havas qilgan akam. Братан, gapini eshitib zerikdim. PUBG kiraylik bugun. Akasi. Nimaga bunday deyapti? Akam bor, o'shanga borib bitta red qilib. Arslon jigarimizdan друзья lar kelibdi. Subzero, Monitor, Respect, Hunter. Biraz mana chiqarib. O, ana братан, ko'ryapsizlarmi? Qanaqa chaqiryapti, o'zi chaqiryapti, брат. Брат o'zi chaqiryapti, братан. Jigarimni. Evet. Voy bila, hacker degan ukaxonlar bor, kirmayapti-yu. Mana shuni hurmat, jigarlar. Yuklab olish qanday, Jalol? Mana qaranglar, tafsilotlar bo'limi bor, o'ng tomonda mana. Tafsilotlar bo'limi. Tafsilotlar. O, uchta uzun chiziq o'ng tomonda tepada turibdi. Jimgina kirib o'tiraylik. Işte jim o'tiraylik bo'ldi. Yo, ben Yo'q, hali dirtishib брат, yonayaptimi? O, брат, брат uzatdi. Брат. Лятты крыса. Let's go. Брат o'zbek ekan, bittasi let's go. O'zbek ekan, брат. Let's go, bittasi. Bu bir siti, брат. O'zbek, let's go, bittasiga. O'zbek ekan. Так, lobby boshlanguncha hammasiga dirtishib chiqaveraman, farqi yo'q. O'zbek faqat o'zbeklar tashlayman. Güzel. Tashlaymiz. Mana oldin turgan братga брат o'zbek emas ekan. Брат. Telefon o'ynayotganimga ancha bo'ldi. Alanga bo'lib yonyapti. O'ynashmagan arbob bilan arbob bilan shapaloq bilan deydi. Sizlarga bitta qo'shiq aytib beraymi? Buni ko'pchilik bilsa kerak. Bu qo'shiqni ko'pchilik bilishi mumkin. Lekin men mana shu qo'shiqni o'sha obunachilarimga aytib beraman. Ha. Yetdi. Og'zimga 1dan 10 gacha baho berasizlar og'zimga. Bolalik zo'r bo'lardi, yiqilsam yugurib otam kelardi. Bir erkalab o'pardi, yiqilganim shu on unutardim. Eslayman o'sha damlar, burchakka bekinib devorga chizardi, o'yinchoqlarim faqat buzardim. Yangi yilda kuni bo'yi archa bezardim. Yana bir marotaba aytaman. Ya bani shakar birodarlar. Ya bani shakar baba. Wi-Fi uzilib qoldi-ku. Ya bani shakar. Wi-Fi uzilib qoldi. Mazza. Tak, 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 tak. Wi-Fi uzildi. Oz kirib qoladi shekilli. Yondirar. Eslayman shamlar. Ana, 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 ulandi, ulandi, ulandi do'stlar. Kirmay. Endi sekingina PUBGga kirib olamiz. Ana, ajoyibgina. Do'stlik PUBG'da orqasi. Nimalar bo'lyapti? Shu sekundga qotib qolish bilan kiradi. Birinchi marta qotishi lekin. 1 sekund va bam. Ana ko'rdilar, qotmaydi-da. Hozir kiradi lobbiga. Lobbiga kiradi. Lobbi ichida bo'lishi kerak. Katta ehtimol bilan lobbi ichida bo'lishi kerak. Okey. Okey, matchga qo'shilamiz. Ey, jonli efirga qo'shilmasdan nima qilamiz? Jonli efirga qo'shilamiz, let's go. Tak, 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 tak. Sразу shu kirish bilan qochaman, borib. Kirish bilan cho'q $100 qochaman. Qochaman. Qanday qochding deb qoladi. Qanday qochding? BMWda qanday qochding deydi hozir. Men keyin bu bratga aytaman. Men BMWda emas, Mersa qochdim. Desam ishonmanglar. Va kommentariyaga sizlarga nima yoqadi? Mersmi, BMWmi? Nima yoqadi? O'shani kommentariyaga yozib qoldiringlar. Mersmi, BMWmi? Masalan, menga BMW yoqadi. Let's go. Tak, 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 tak. Ya ben zeka brat. Ben oldu. Alo brat. Brat, alo, men o'lib qopman. Endi kirdim brat. Muhammad Y01 nikim brat. Muhammad Y01. Shaqa brat, hozir sherigim o'ldirdingiz. Shaqa. Jigarim. Hozir sherigim o'ldirdingiz. Hozir sherigim o'ldirdingiz brat. Nechta odam qoldi o'zi? Kimdir tomosha qilib tursa bo'larmikan? Shu vaqtda jigar like bosib kanalimizga obuna bo'lib shunaqa ijrolar o'tkazib bermaslik uchun qo'ng'iroqchani yoqib qo'yinglar. Jigarlar like like like, просто like like like. Bo'ldi jigar. Keyin videoyim reykka chiqib ko'proq odam ko'rish uchun videoga like bosinglar. Hozir eng muhimi hozirgi vaqtda like bosinglar bo'ldi. Obuna bo'lmasanglar ham like bosinglar. Like bosganinglardan keyin ko'proq odam tomosha qiladi. Keyin ular ham like bosa, keyin undan ham ko'p odam tomosha qiladi. Keyin o'shalar obuna bo'lishi mumkin. Masalan, hozir bir kishi obuna bo'lib qolsa-da, like bosmasa, o'sha bir kishidan keyin ko'paymaydi. Bir kishi turaveradi. Undan ko'ra like bossa, keyin 10 kishi, 20 kishi bo'lib ketadi-da. Keyin 10 kishi, 20 kishi obuna bo'lsa yaxshiroq-da. Men yana do'stlar, men bu obunalardan pul, hech qanaqa pul yoki nimadirlar olmayman. PUBG'ga yoki UC olmayman. Просто video olaman. Shu odamlar zerikib qolmasin deb video olaman, bo'ldi. Всё. Mana bitta brat bo'ldi. Emaylat. Yomon qochaman-da, lekin qanday qochding deb qaradi brat. O'zi nechta zonadan iborat ekan? Bitta ko'p zona bo'lsa kerak, ko'p marta o'ynasa kerak. Bu zonani ID'si 448 83. Jigarim brat. Oy, oy. Yana boya PUBG'da chiqarib olganini e'tibor qilmaysizlar. Bu yaxshi ishlamay qoldi. Так, yaxshi ishlaydi. O'zi birinchi marta otorishida. Oz qolibdi, 3 kishi qolibdi. 3 kishini o'ldirsa bo'ldi. 3 kishi, так. Keyin 3 kishidan oxiridagi odamni IDsini olib, nickini olib, lobbidan chiqqandan keyin narsa qilsa kerak. Duet tashlab qo'ygan bo'lsa, keyin IDsini olib narsa qilsa kerak. Juda pingam ko'tarilyapti. Boya 20 bo'lib turuvdi. 355. 355 nima? 655 edi, 618 bo'luvdi, 16 bo'luvdi, keyin 580 bo'ldi. Брат qachon topadi? Братан qachon topadi? Брат qachon topadi? Odam chiqib ketadimi? Agar mana shu ko'rganlar bir 10 minut, 20 minut oldinga qo'yinglar, zerikib qolaman desanglar, 10 minut, 20 minut oldinga yozsanglar bo'ladi. Shuni o'ng tarafidagi ekranni o'ng tarafiga 2 marta sразу tezlik bilan 2 marta papang bosasizlar bo'ldi. Ana shu papang aytib bosasizlar bo'ldi. 2 marta tezlik bilan bosish kerak. Keyin sразу 10 sekund oldinga ketib qoladi. Keyin hozir gapirayotgan gapim sразу boshqa gapga o'tib qoladi. U ana 2 kishi qoldi. Nihoyat kamayyapti. Bir kamayyapti. Kengroq xonachaga bekim olish kerak. Taktikam aytaman-da. Kengroq xonachaga bekim olish kerakda. Kengroq xonachaga bekinib, boya bo'lish kerak. Kengroq xonachaga bekinish kerak va keladi-yu, o'sha kirishi bilan shuni qo'shish kerak. Qanday qo'shish deb qoladi. Kuzatish jamoadosh. Okey. Jamoadoshimni narsalarni ko'raylik. Pasport bor, pasport. Juda ishlamayapti. Pasport ishlamayapti, брат. O'lgani shunaqamikan? O'lganlari pasportini ko'rib bo'lmaydimi deyman. Anaqa odamni boyagisi, odamni kiyimi. Masalan, kompanyoni qachon toparkan, брат? 51 minut qoldi. O, ana брат kulak berib o'ldirdi. Karlomidi ismi o'shaqa. Братан 200 ping ketdi bor. Like bosinglar bor o'sha. O'sha gap. Gap. Tak tak tak. Ping 20. Agar hozir chiqib nimadir qilsam, nimadir o'yin o'ynasam yoki nimadir kirsam, lobbida avtomatik otib yuborishi mumkin. Shu lobbidan chiqib ketmaslik uchun kutib o'tiribman. Ha, o'zi bitta odam qoldi. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 49 minut qoldi. O'zinglarcha mana bunaqa deb o'ylagansizlar. O, hozir tugaydi, keyin endi mazax ko'raman deb o'ylagansizlar. Yo'q, adashinglar. Adashibsizlar, jigarlar, like bosinglar. 142 pi. Bu брат tashi topolmasa kerak. Umrlarida topolmasa kerak, брат. Так, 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 так. Брат, tezroq toping. Nima bo'lsa bo'ldi, otib yuborsa chaqirib oladi, брат. Ham o'yinni ichida otib yuborishi mumkin emas. Jonli efirga o'tib, mana bu брат o'tiradi. Aka. Voy jalab. O ara bo'ldi. O'ldiradi hozir. Sal qotdi. Chacharita. Hali o'ldirmadimi deyman. Nihoyat. Nihoyatlar. Ye, tugabdi-ku. Bratki tugabdi, bratki. Shu yoqda like bosib kanalimizga obuna bo'lib, shunaqa videolar o'tkazib yubormasligicha qo'ng'iroqcha qo'yinglar. Va bo'lsa videoni tugataman va YouTube'ga qo'yaman. Sog' bo'linglar, keyingi videolarda ko'rishguncha. Bye bye do'stlar.